Ayollar eng ko'p oladigan uchta mahsulot. Boshladik, aka. Birinchisi natural зубной pastamiz, отбеливающий, dengiz o'tlaridan tashkil topgan, narxlari ham бюджетный chiqadi. 120 gramm, семейный, oilaviy, даже yosh bolalar ham ishlatsa bo'ladi. Faqat bitta narsaga e'tibor berasizlar, yuvib bo'lganlardan keyin bitta g'arg'ara qilib yuborasizlar. Ikkinchi tovarimiz Cialux brendiga tegishli умывалка miz, жир контроль qiladi. Eski yopilib qolgan пора larni полный ochib beradi. Makiyajdan keyin полный yuvsanglar, makiyajdan zo'r tozalab beradi. Grammlari ham 100 gramm bo'ladi. Barakali. O'zi artganinglardan keyin ko'pirib ketadi. Полный очищать qilib tozalab beradi. Tabiiy ko'k choydan tayyorlangan лабораторный kosmetika. Uchinchi mahsulotimiz ko'pchilik ayollar biladi, sevib ishlatadigan гель для душ imiz aromali bo'ladi. Ya'ni parfyum гель для душ nomi bilan mashhur. Cho'milganinglardan keyin бодрый qilib qo'yadi. U bundoq badanga qarasanglar, блеск berib, yaltillatib qo'yadi. И barakali, misol uchun, ko'chadagilarni ozgina ishlatasizlar, buni до конца anchagacha xizmat qilib beradi. Sizga qaysi mahsulotimiz yoqdi? Kommentariyaga yozib keting. Adresimiz Ibn Sino 1-mavze, 14-dom. Kelolmagan klientlarga ham доставка qilib chiqarib yuboramiz.